Aniq ikki xil turgan. Ha, yoqqa ko'ruvdim, to'g'rimi? Yo'q, mana shu yoqqa ko'rdim. Ana shu yoqqa, mana shu joyda. Mana shu Nexia o'rniga. Yana adashyapman. Moshinam ko'p keladi aka. Bitta guring bo'layotgan narx aytaymi? Dal momentdagisini. Dal momentdagi. Naqd 95 million berib olib qola olaman. Ochiqcha guring. O'shanga ham siz nomeringizni olib berasiz. 3 dan 900 yechib olasiz, bitta отдел za nomer qo'ydirib olasizda. Keyin o'shandan keyin chiqadi. Qilyapman aka. Ko'nglingiz 100 bo'lib turibdimi endi? Kamera. Ya aytavering, aytaman man. Kim olsa olsin. 102 xaridor bu aka hozir. 102 millionga yaxshi so'rabdi. 102 million. Hozir dal moment so'ragan bo'lsa, yaxshi so'rabdi. Mashina, ayol mashina. Endi kimnidir savdosi manikidan zo'r bo'lsa, do'stim, zo'r deb tan olgan ham mard kishi. Zo'r so'ragan hisoblanadi. 102 so'ragan odam bo'lsa, zo'r so'rabdi. Bermadi. Zarur shunday aka. Umuman sotiladi. Ha, shu aka. Hozir mashina sotaman degan odam hammasini muammosi Yo'q, bo'ladi. agar bundaroq 2016 yaxshi yopilib bo'lsa, berib agar ustiga pul olib biroz Tushundim, tushundim, ha, Maqsad shu. Buni hozir Dalamitdagi narx 95 bo'lib qoldi-da. 2020. Men kecha 21 deb berib yubordim. 101 millionga, родной. Ochiqcha gapirgan, 21. 101 millionga berib yubordim. Voy. Bu ham mashina. Hozir hech bo'lmasa bir 100 deylik, aytib ko'ray, bironta olsa olsin aka. Buni 102 oxiri sizga ham. Yo'q, 102. Ayting, aytaman aka, nech pul bo'lsa bera olasiz. Aytaman, shu adam xuddi o'tgan safargidek mayli sotib keting, men roziman. O'tgan safar pul so'ramadimmi? Pul so'ramayman, agar shaydan sotilsa, mani savdomdan baland savdo, hech ham pul so'ramayman. Ishingiz bitsin, iloyim soting keting, ishni hal qiling. Menga bir kishi sizni ishingiz hal bo'lsa, mana bu yerga yana bir kishini ishi hal bo'ladi. Ikki kishini ishi hal bo'lgan bo'ladi o'shanda. Hakmat aka, gap ochig'i mashina beriladigan 105 to'g'risida. 105 million bo'lsa berasiz. Bera olmaymiz. Gap ochig'i. Bitta крыло, eshikni pasti, Karnizchasi. Karnizchasi краска. Ko'ringlar aka, 105 million bo'lsa beraman deyaptilar. 2020 yurgani qancha edi? 140 ming yurgan Gentra. Bitta крыло, eshikni pasti, karnizchasi, краска chasi bor. Qolgan joyi родной. Kim olsa ham menga puli kerak emas. Keyin ham chiqadi aka, keyin chiqmaydi demang. Mana bu nomerni almashtirib oladi 1 million bilan. Kimgadir to'g'ri kelsa, 5-4 minut turing, ketib qolmang. Endi mani oldimga ko'pchilik iymanadi-da. Siz o'zi bilan kimdir savdo qilsa, sotib yuboravering. Rahmat. Roziman men, menga pul kerak emas. Ikkinchi marta harakat qilgan bo'lamiz.